O'zbekiston Respublikasining fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonunning 15-moddasida O'zbekiston Respublikasi 2022-9-fevraldagi 752-son qonuni bilan o'zgartirish kiritilgan bo'lib, unga ko'ra nogironlik pensiyasi qonunchilikda belgilangan tartibda 1- va 2-guruh nogironligi bo'lgan shaxslar deb topilgan shaxslarga, shuningdek, Chernobyl AESdagi avariya tufayli mayib bo'lish yoki kasallik oqibatida 3-guruh nogironligi bo'lgan shaxslar deb topilgan shaxslarga tayinlanadi.